Ikkinchi jahon urushida qozonilgan g'alabaga munosib hissa qo'shgan vatandoshlarimizni e'zozlash, ularga hurmat-e'tibor ko'rsatish maqsadida Ichki ishlar vazirligining bir guruh xodimlari faxriylarning xonadonlariga tashrif buyurmoqda. Bugungi tinch va osuda kunlarni kuzatib, suronli urush yillaridagi qiyinchiliklar bir-bir ko'z oldidan o'tayotgan Afanasiy Ivanov frontning eng qaynoq nuqtalaridagi janglarda ishtirok etgan. Ishtirok etganda ham qo'lida merganlik miltig'i bilan hal etuvchi muhim va xavfli vazifalarni bajargan. Xonadoniga kirib kelgan ichki ishlar organlari xodimlari, vazirlik ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan yoshlarni ko'rib, quvongani bejiz emas. Boisi Afanasiy Danilovich urushdan qaytgach tinchlik osoyishtalikka hissa qo'shish maqsadida ichki ishlar tizimida uzoq yillar xizmat qildi. Tuman ichki ishlar bo'limi boshlig'ining o'rinbosari kabi mas'uliyatli vazifalarni bajardi. Hayoti kitoblarga sig'mas, sarguzashtlarga boy bo'lgan qahramonimiz yoshlarga urush yillaridagi hodisalar haqida so'zlab berdi. Albatta, bu inson kabi oramizdagi afsonalarni qadrlamog'imiz darkor. Xotirjam va osuda, tinch va totuv hayotimizning sababchilari aynan ulardir.